Qo'shiq eshitib o'tirsam, kanalimizga post tashlandi. Qarasam, bolalar bayram qilyapti. Narsalarimni yig'ib, sekin o'zimga qarab liftga chiqdim. Причёска mga gap yo'q. Xullas, ko'chaga chiqib avtobus bekatiga bordim. Borishimga avtobus ham keldi. Sekin universitetga ham kelib oldim. Bolalarni qidirib topdim. Qarasam, bayramga tayyorgarlik ko'rishayotgan ekan. Xalaqit bermay deb kuzatdim. Birdan qo'limga kamera berib qo'yishdi. Qani, давай deb съёмка ni ham boshlab yubordim. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Bayram ham ko'tarinki kayfiyatda tugadi. Oxirida talabalar bilan ham diskoteka qildik. Bu lifestyle video bo'ldi. Hammanglarga rahmat katta. Подписка bosib, layklarni bosib tashlanglar, chiqani. Biz ham bir ko'tarilaylik, nima bo'larkan, a? Rahmat hammaga.